O'ynaymiz. Yo'q, chiqolmayman. Va хотя бы koptogini berib tur. Yo'q. Jim o'tagansan. Ko'cha futboli. O, biz 35-8 ga yutamiz. Sen jinnimisan? Biz yutamiz futbolni. To'xtab turgin, ko'cha futbolda har doim shu yerda нереальный 5 yillik bo'ladi. Biz yutamiz, deymi? Mana buni yutasan hozir, tushundingmi? Nima? Ko'cha futbolda har doim yomg'irda keyin обязательно ворота ning tegmashliqi basseyn bo'lib turadi. Turoq o'rta ворота ga. Yo'q, men turmayman ворота ga. Bo'l, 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 bo'l. Ko'cha futbolida ikki xil holatda futbol tugaydi. Qachonki koptoni egasi uyga kirib ketsa, hammani chopib. Yoki чересчур qorong'i bo'lib, futbolistlar bir-birini ko'ra olmaydigan sharoitga kelgandagina futbol tugaydi. Ketdi, suv ichamiz. Men birinchi qorin. Men bir. Men birinchi qorin. Men bir. Sen boyagi suvingni ichgin. Ko'cha futbolida bollarni yig'ish oson, lekin kopto topib bo'lmaydi. Mayli, kopto topdi ham deylik, lekin havosi bo'lmaydi. Mayli, havosi ham bo'lmaydi. Nasosdan topiladi. Lekin иголка topilmaydi. U ham mayli. Mana Aviasales bor, arzon aviabiletlar sotiladi. Lekin bundan aviabilet olishga pul topilmaydi. Futbolga Aviasales nima aloqasi bor? Reklama pulini to'lagandan keyin qilasan-da, ketdik. Bizga ham to'lasin. To'lasin, ber. Bambolea.